albatta mushriklar najas, bu yahud mushrik, bu najas. Buni qanday mashinamda olib tashlayman? Ya'ni olib tashlayman emas. Nima deydi? Olib yuraman. Tashiyman bo'ladi-ya. Olib tashlayman degan gapni qirib tashlarda qaymi? Olib tashlayman. Olib tashiyman. Pilotga o'xshab qoldi. Odam bo'laydi, odam. Qanaqadir g'alat turar ekan deb aytdim. Qanaqa nima bir turgandi. Onaqasi yo'qmi? Bir aylan. Bunday mi? Ana shunday. Ana shunday qo'yilmaydimi aslida? Traktchilar qanday qo'yadi? Shundaymi? Qimirlamaslik kerak ekanda bunga, subhanalloh. Bu'itha an-nabiyyu mu'alliman wa murabbiya wa mutammiman li makarimil akhlaqi كالرفق والإحسان والصدق الذي هو مقتضى الإيمان دون نفاق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذريته تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Bizlar Adabul Mufrad darsimizni, Odobistonga sayohat darsimizni 7-chisiga yetib keldik, alhamdulillah. Inshaalloh bugun navbatdagi darsimiz qo'shniga vasiyat qilish bobi deb boshlanadi. Babul wasatu bil jar, ya'ni qo'shniga vasiyat qilish bobi. Xo'p, endi mana shu ota-onadan boshlab, birinchi bob ota-ona haqida edi. Keyinchalik nima bo'ldi? Qaysi boblar? Kimlarga? Ana shu nima deydi? Silay rahim bobi. Sila nima edi? Sila. Fasl bor dedim, vasl bor dedim. Esingizdami? Fasl nima qiladi? Almashadi. Fasl deganda bo'linadi degani. Bo'ladi. Vasl bo'lsa bog'lanadi. Vasila deymiz u. Sila degani silatu rahim. Nima edi rahim? Rahim shafqatni bog'lash. O'sha rahim asl o'zagi qayerdan, nima u? Allohning nomidan, Ar-Rahim degan nomidan. U qaysi joyda? Joy. Rahmat. Onani qornida. Shuning uchun qorindosh bo'ladi. Qorindoshlar, aka-ukalar deb silatu rahim, ya'ni rahim qilish. Bobo haqida gapirdik. Keyin qiz haqida, o'sha qizlarni tarbiyasi haqida, ana endi qo'shniga o'tildi. Ota-ona, qarindosh, qizlar, farzandlar tarbiyasi, endi qo'shnilar. Qarang, Imom Buxoriy rahimahulloh keltirgan boblari hammasi ajoyib, chiroyli. Tartib ham chiroyli. Ota-onadan boshlab, keyin sekin-sekin chiqib ketyapti. Ana endi uydan tashqarida qo'shnilar haqi. Imom Buxoriy rahimahulloh ota-ona, qavmi qarindosh va bola-chaqa bilan olib boriladigan muomala madaniyatiga oid boblardan keyin qo'ni-qo'shni muomalasi madaniyatiga oid boblarni ochmoqdalar. U kishining ijtihodlari bo'yicha mazkurlardan keyingi o'rinda aynan qo'ni-qo'shnilar turar ekan. Qarang, qarindoshlardan so'ng qo'ni-qo'shnilar turadi. Inson bolasi o'zining kundalik hayotida istaydimi, istamaydimi, baribir doimiy ravishda aloqada bo'lib turadigan toifalardan biri qo'shnilar. Xohlang, xohlamang, baribir qo'shni bilan qandaydir aloqangiz bor. Endi bu Amerikada istiqomat qiladigan musulmonlar uchun o'zgacha. Tojikistonda, O'zbekistonda, Qirg'izistonda, vatanlarimizda, musulmon diyorlarida qo'ni-qo'shchilik boshqacha. Shunaqami? Qo'ni-qo'shchilik deganda, hozir inshaalloh kelamiz, boblar bor. Nimani tushunamiz? Qancha, qayerdan boshlash, nima qilish kerak haqida bob. Juda ham chiroyli bob. Xo'p, an Aisha radhiyallohu anhu anha رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى تظنت
أنه سيورثه يعني نبي صلى الله عليه وسلم عائشة رضي الله عنها رواية قلنا هذا أيتها بتلاركي منجا جبريل قلو قشتمجا yaxshilik qilish haqida shunchalik gapirdiki, tavsiya qildiki, hattoki uni merosxo'rim qilib qo'ysa kerak deb o'yladim, deyaptilar. Demak, Jibril alayhisalom qo'shniga yaxshilik haqida shunchalik ko'p kelganidan hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytib yubordilar bu narsani. Aytib yuborishlarini tagida bo'ynagi ko'p xabar kelganda, ko'p ko'pligidan aytib yubordilar, deyilyapti. شريح الخزاعي رواية قلنا ده أن أبي شريح الخزاعي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت dedilar. Abu Shurayh al-Xuzoiydan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Kim Allohga va oxirat kuniga ishongan, ya'ni iymon keltirgan bo'lsa, qo'shnisiga yaxshilik qilsin dedilar. Qo'shniga yaxshilik qilishni aqida bilan bog'layaptilar. Allohga qiyomatga iymon keltirish bilan qo'shniga yaxshilik qilishni aloqasi nima deysiz mumkin? Shuni iymon bilan bog'lab qo'yaptilar. Nafaqat bu va aytdilarki kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa mehmoniga ikrom ko'rsatsin. Ha? Fal yukrim dayfa. Mehmoniga ikrom ko'rsatsin. Buni ham aloqasi yo'q. Unday olganda-da dunyoviy mehmon keladi unga masalan taom berasiz. Aqida bilan aloqasi nima desangiz, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bog'layaptilar. Agar shu narsani qilmasa qo'shnisiga yo mehmoniga shu narsani qilmasa va uchinchisi kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa yaxshi gap aytsin yoki jim tursin dedilar. Bu juda ham katta narsa. Ana shu narsani qilsa Allohga iymon keltiribdi, iymon qiyomatga iymon keltiribdi. Qilmasa-chi desa Allohga qiyomatga iymoni zaif degani. Iymonga bog'ladilar. Va shu narsani qo'shniga yaxshilik qilish, uning hojati tushgan ishlarda yordam berish va undan yomonliklarni daf qilish ila bo'ladi. Unga azor berilmaydi va ehson qilinadi, deyaptilar. Endi musulmonlarni qo'shniga yo mehmondorchiligini, chiroyliligini deyarli butun dunyo tan olganda, musulmon uchun bu narsa sharaf. Musulmon oilasiga mehmon kelsa, uni bor butuni chiqarib berish deyarli hamma islomiy davlatlarda shunday bo'lib kelgan. Hozir ham o'sha changi qolib ketgan bo'lsa ham islomiy davlatlarda musulmonlarda bu narsa bor. Mehmon kelsa bor butuni chiqaradi. Nima sababdan deb kofirlar hayratda qoladi. Kofirlar uchun g'ayri dinlar, dinni tanimaydiganlar uchun ularni hammasi budjet bilan. Masalan, mehmondorlikka chaqirsa ham budjetiga qaraydi. Mana shu bugungi xarajatim qancha bo'ladi, falonchi stolni hisoblaydi, nimani suvni hisoblaydi, taomni hisoblaydi, hammasini hisoblab keyin chaqiradi. Undan oshig'ini chaqirmaydi, oshig'ini bermaydi. Lekin mu'min uchun u bor butuni chiqarib berish kerak. Va bu iymon bilan bog'langan, aqida bilan bog'langani uchun odamni lol qoldiradi. Mana bizlar diyorimizda yaqin kunlargacha mana esimda bor. Katta kishilar masalan mehmon kelsa qo'y so'yishardi. Qo'y so'yib, tarqatib, chiroyli qilib shunaqa bir nimalar qilishardi. Endi hozir bilmadim nima so'yishyapti. So'yishayotgan bo'lsa tuxum so'yishyaptimi? Tarvuz. Xayish qilib so'yishyaptimi? Ha? Borda hali ham o'sha narsa bor. Mehmonchilik bor. Ja qo'y so'yishmasa ham tovuq so'yishayotgan bo'lishi mumkin. Bir narsa qilishadi xullas. Va bu nima uchun qiladi? Sizni uyingizga mehmon kelsa, uni mehmondorchilikni chiroyli tarzda qilmasangiz, sizni obro'yingiz, sizni sharafingiz qaysidir ma'noda tushadi-da. Shundaymi? Urfda shuning singib ketgan. Mehmon kelsa-yu, masalan, bitta suv berib,
qotgan nondan bersangiz, hamma narsa bor, lekin shunday qilsangiz, iy deydi bu. Juda ham endi gap so'zdan qo'rqishi bu aqidasini bir nima tarafi. Baribir o'sha qalbda, urfda o'sha changi qolib ketgan mehmondorchilik. Inshaalloh alohida mehmondorchilik boblari bor. Buni gaplashamiz nasib bo'lsa. Mehmonning izzat ikromini joyiga qo'yishda musulmonlarga teng kela oladigani yo'qligiga do'st ham dushman ham tan beradi, deyaptilar. Haqiqatan shundaylik. Musulmon diyorlarida bu juda ham nima qilinadi? Arablarda xossatan. Arablarda mehmon kelib uyingizga o'tirmasa, kech masalan o'sha narsani qilmasangiz juda qattiq or nomus hisoblangan. Hozirgi ham shunaqa. Keyin yaxshi gap aytsin, avliyasmut deganda yo sukut saqlasin. Yaxshi gap aytsin, odam gapirganda bir yaxshi gap gapirishi kerak. U yo bir xabar beryapti, yo ilm beryapti, bir mudhish voqeadan qaytaryapti, yo bir tabassum keltiradigan gaplarni gapiryapti. Gapirsin. Yoki jim tursin, deyaptilar. Uyog'i yo'q. Agar odam jim turmasdan og'ziga kelgan, xayoliga kelgan narsani gapirsa, demak u o'zini saviyasini pastligini, o'zini axloqi yo'qligini va axloqsizligini ko'rsatib beradi. Xohlamagan holatda. Bor shunaqalar. Vaq faqat gapiradi. Hech kimga navbat ham bermaydi. Gapirganda tuturug' ham yo'q. Kalish ko'yna nima u? U og'iz nima? U bir xil. Mana shu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Bu iymon va qiyomat bilan bog'layapti, Alloh bilan. Gapirsang yaxshi gapir. Yo jim o'tir. Shu jim o'tirish haqida ham ko'p ahli salaflardan keltirganlar. Sahal radhiyallohu anhu aytadilar, Nabiy sallallohu alayhi vasallam kim menga ikki oyog'i orasidagi narsani va ikki jag'i orasidagi narsani muhofaza qilib bersa, men unga jannatni muhofaza qilib beraman, dedilar. Buxoriy va Termiziy qilgan rivoyat. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytadilar, tildan ko'ra hibsda turishga hojatliroq narsa yo'q, deganlar. Tildan ko'ra hibsda turishga hojatliroq narsa yo'q. Subhanalloh. Alloh taolo ham shunday yaratgan. Til va tishlar bilan mahkamlab va lablar bilan himoyalab hamma tomonlama ikkita o'sha qattiq eshiklar ortida qoldirgan bir parcha til. Masalan, til o'zi bir parchagina go'sht. Uni shunday o'rtasida qolib ketsa, shunday ezib tashlaydigan tishlar ortida qilgan va andak mundakda ocha olmaydigan lablar ortida qoldirgan. Labingizni qattiq mahkam qilsangiz, biron kishi ocha oladimi? Qiyin ochish labni. Ana shunaqa qilib qilgan, lekin siz biz bir parcha tilimiz pirillab shu ikkita qilich orasida, qilichga o'xshaydi bu narsa. Masalan, tilingizni kesganmisiz biror marta? Tishlab olgansiz. Tishlab olgan paytda qattiq bo'ladi, yo'q, tishlashga qodirda tish. Tish qishlashi qodir, lekin o'sha o'rtasida shunaqa pirillab gapiradi. Shuni deyapdan, tildan ko'ra hibsda turishga hojatliroq narsa yo'q, deyaptilar. Demak, ana shu til haqida gap edi, alhamdulillah. Babu haqqul jar, qo'shnining haqqi degan bob. Xo'p, endi inshaalloh tarjimasini o'taveramiz. Miqdod ibn al-Aswaddan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ashoblaridan zino haqida so'radilar. Zino haqida nima deysizlar, dedilar. Ular deyishdiki, haromun haromuhulloh va rasuluhu, deyishdi. U haromdir. Uni Allohni rasuli va Alloh harom qilgan, deyishdi. Zinoni. Endi bu uslub. Buni sahobiylar bilmaydiligi uchun so'ramadilar. Bu da'vatni uslubi. Mana shu haqida nima deysizlar, desa shunday deydi odam. Shuni ya'ni jalb qilish uchun, fikrni bir joyga jamlash uchun. Mana hozir sizlarning fikrlaringiz har qayerda o'ylab turibdi-yu. Kimdir trakni o'ylayapti, kimdir Uberni o'ylayapti, kimdir hamma narsa o'ylayapti-yu. Mana shunaqa fikrlaringizni jamlash uchun endi men siz deganda sizlarni aytmayapman. Shunaqa insonlardan bo'ladi-yu. Mana shu zino haqida nima deysizlar? Desam masalan. Buradan u harom deysizlar-u. Fikr joyiga keldi. Bu strategiya.
uslub. Xo'p, ana endi eshitinglar deb davom ettiradilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qo'shnisining xotini bilan zino qilish 10 ta begona xotin bilan zino qilgandan yomonroq dedilar. Na'udhu billahi min zalik. O'zi zino harom, oldindan so'radilar. Mabodo xayol kelib qolmasinki, ha, demak 9-tasi bilan zino qilsa mumkin. Chem deydi ruschasida. Qo'shningizni ha, degan xayol kelmasligi uchun avvalan zino nima dedilar? Hamma harom dedimi? Xo'p, ana endi qo'shnisining xotini bilan zino qilish 10 ta begona xotin bilan zino qilgandan yomonroq dedilar. Zino yomon o'zi, harom, gunoh kabira. Lekin qo'shnisi bilan qilgan 10 daraja katta dedilar. So'ng o'g'rilik haqida so'radilar. Sariqa. Nima deysizlar? O'g'rilik. Harom. Ya'ni xuddi shunday, u harom, Alloh va uning rasuli harom qilgan degandan so'ng 10 ta uyga o'g'irlikka tushish qo'shnining uyga o'g'irlikka tushishdan yengilroq dedilar. Yengilroq deganda, a? Yengil dedimi? Domla yengil dedimi? Yo, u aslida harom, lekin buni darajasini bilish, bildirish uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 10 tasidan yengilroq degani, endi bu hay, bunisini bemalol degani emas. Katta darajasi degani. Subhanalloh. Bu yerda sharhlar juda ham ko'p. Buni qara, uslub, da'vat uslubi qanday keltirishi, savol bilan mana shunaqa narsalar bor, alhamdulillah. Babu yabda'u bil jar. Yaxshilikni qo'shnidan boshlash bobi. Bu 57-chi bob, 104-chi hadis. Babu yabda'u bil jar. Ya'ni yaxshilikni qo'shnidan boshlash. Tarjimasi Ibn Umar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga Jibril qo'shniga yaxshilik qilish haqida shunchalar tavsiya qildiki, hattoki uni merosxo'rim qilib qo'ysa kerak deb o'yladim, dedilar. Yuqorida keltirgan hadisni Imom Buxoriy yana keltirdilar u quyidagi hadisni keltirtiyapti. Diqqat qiling. Abdulloh ibn Amrdan rivoyat qilinadi. O'tgan darsda men 4 ta arba'a abadila deb keltirdim. Shuni bittasini esimdan chiqargan edim. Sizlar ham 3-tasini esingizdan chiqarmagan bo'lsalaringiz, menga sanab beringlar qani. Arba'a abadilalar. Abdulloh ibn Umar o'g'illari, aha. Abdulloh ibn Abbos. Mashhur abadila. A? Kim dedi? Yo'q, yo'q. Abdulloh ibn Mas'ud, Abdulloh ibn Amr, mana shu kishi bo'lganlar, 4-inchilari. Abdulloh ibn Amr ibn Osning o'g'rilari. Mashhur arba'a abadilalar, mashhur, ya'ni Abdullohlar ko'p. Lekin muhaddis olimlar mana shu ibn Umar dedilar. Kim u dedik? Ha, Abdulloh ibn Umar. Ibn Mas'ud. Abdulloh ibn Mas'ud. Qarang, xuddi shunaqa, ana shu mashhur arba'a abadilalardan birlari Abdulloh ibn Amrdan rivoyat qilinadi. Uning qo'yi so'yildi. Qurbonlikda qo'y so'ydilar. U xizmatchi yigitga Yahudi qo'shnimizga ham hadiya qildingmi? Yahudi qo'shnimizga ham hadiya qildingmi deb ha deb so'rayverdi. So'ng qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Jibroil menga qo'shniga yaxshilik qilish haqida shu qadar tavsiya qildiki, hatto uni merosxo'rlik qilsa kerak deb o'ylab qoldim, deganlarini eshitganman, dedi. Ana endi buni sharhini qarang. Birinchidan, Madinada yashayotgan Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu sahobiy, mashhur abadilalardan biri, qo'shnilari yahudiy ekan. Yahudiy kofir. Endi o'sha qurbonlik qilishlaridan birinchi so'raganlari qo'shnimiz yahudiyga, qo'shnimga hadiya qildingmi, deyaptilar. Endi buni hozirgi zamonamizga qaytarsak, masalan, hozir yaqinda qurbonlik qilindi, alhamdulillah. Qurbonlik qilgandan so'ng kimni qo'shnisi yahudiy va kim o'z qo'shnisiga qurbonlik berdi?
degan savolni berishimiz kerak. Yahudi? Yahudiyga qurbonlik qanaqasiga? Ular musulmonlarni qiryapti u yerda, o'ldiryapti. Bizlar unga qurbonlik beramiz. Bu aqlga sig'maydi-yu. Deyishlaringiz mumkin. Lekin sahobiy o'sha payt yahudiy kofir bo'lgan, Allohni la'natlagan dushmani bo'lgan. U o'sha payt boshqacha yahudiy, hozir boshqacha yahudiy emas. Yahudiy, yahudiy. Qiyomatgacha yahudiy. Aqidaviy jihatdan. To'g'ri, unda yaxshisi bor, yomoni bor, ziyonisti bor, sionisti bor, boshqa masala. Lekin bu birinchidan qo'shni haqqi haqida gap ketyapti, ikkinchidan da'vat. Da'vat haqida gap ketyapti. Mana shu narsani qilish sunnat o'lib ketgan. Xossatan biz diyorlarimizda, mana shu yashaydigan diyorlarda yahudiyga u bersangiz ham o'zi soqol bilan borib yahudiyga bir qo'yib bersangiz, "Ah!" dedi. "Bu terrorist keldi, menga qo'y beryapti." "Tamom, u yerda hozir musulmonlarni qiryapmiz biz" dedi. "O'z mani zaharlagan bu 100% dedi. Shunday tamom bo'laman" dedi. Olmaydi. Sabab bizlar qilmagan bu narsani. Bizlar qilib kelmagan musulmonlar uchun shunaqa. Lekin islom diyorlaridagi yahudiylar, masalan arab diyorlarida, Suriyada, Misrda, boshqa diyorlardagi yahudiylar ularga chiqarib bersangiz oladi. Nima uchun? Chunki minglagan 1000 yil 400 yildan beri, 1400 yildan beri bu narsa urfga qilib singib ketganligi uchun ular xayol qilmaydi. U urush boshqa masala. Ular rozi emas ko'pchiligi. Masalan, suriyalik, misrlik, falonchilik yahudiylardan bor odamlar u urushga rozi emas. Qarshi turadigan yahudiylar. Lekin o'sha urfda bo'lgani uchun oladi. Biz ham shu narsani tatbiq qilishimiz kerak. Sekin-sekin, mayli boshida qo'rqadi, hayratda qoladi, olib tashlaydi mumkin, qo'rqadi. Lekin axloq bilan, odob bilan shu narsani qilsak agar yillar davomida bu odatlanadi. Hatto ba'zi joylarda mana ba'zi shayxlarimiz aytib bergan aytardilar. Shunaqa yahudiylarga berib-berib, ular endi kasher, ya'ni kosher bo'lmasa yemaydi ular dinida. Dindorlari bor, halolni tan olmaydi ular. Lekin ba'zilari bor, olaveradi, farqi yo'q. Nasroniylar masalan olaveradi bu yerdagilar. Shunday bir nasroniy nima bor edi, qo'shnim bor edi. Hatto berib-berib o'sha id qurbon id kunlarini kutadigan bo'lib qoldi deyaptilar. Kutadi, kutardi. Taom qilib berardik, nima qilib berardik, shu darajaga chiqargan. Mana shu narsani chiqarishimiz kerak inshaalloh. Va yahudiy bilan ba'zi paytda o'zi kelishadi, so'rashadi, ishlayapman. Kokulli yahudiy tashiyapman deydi masalan, taksida nimalarda. Mumkinmi deydi? Mumkin, mumkin. U ish biznes masalasida hech qanaqa aloqa nimamiz yo'q bizlarni. Aqidaviy nimamiz yo'q. Ular bilan sot oldi, soldi bemalol. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldi sotdi qilgan. Hayotlarini oxirida bir yahudiyga dubulg'alarini garovga qo'yib, undan qarz olib, o'sha qarzni o'tib ketdilar. Keyin sahobiylar dubulg'ani olib, qarzni berganlar. Bu nima degani? Hayotlarini oxirigacha qo'shni yahudiylar bilan oldi sotdi, bordi keldi qilganlar. Bu mumkin bu. Odamlarda birdan nima bo'ldi? Bu yahudiy. Xo'p, bu diyorda, bu davlatda, bu Nyu-Yorkda xossatan yahudiy bo'lmagan bironta landlord deyarli kam topasiz. Yashayotgan uyingiz yahudiyniki o'zi. Ishlayotgan biznesingiz yahudiylarniki. Topayotgan dollaringiz yahudiylar orqali bir joyi tegigan shu yahudiyga. Ilojingiz yo'q. Uni endi yahudiyligini ko'rib esiga kelib, buni tashish mumkinmi? Bular ishlash mumkinmi? Bunga pul berish mumkinmi? Dalillar nima desangiz, innamal mushriki una najas. Albatta mushriklar najas, bu yahud mushrik, bu najas. Buni qanday mashinamda olib tashlayman? Ya'ni olib tashlayman emas. Nima deydi? Olib yuraman. Tashiyman bo'ladi-ya. Olib tashlayman degan gapni qirib tashlarda qaymi? Olib tashlayman. Tashiyman deydi. Bu najas degani, Alloh taolaning najas degani u qaysi ma'noda? Innamal mushrikuna najas. Nima degani? Lug'aviy ma'noda bas, u istilohiyda. O'shani nima deyiladi? Emas, toza emas. Toza emas. Xo'p, demak najasni olib yuramizmi? Najosat, buni yuvish kerak. Mashinani yuvish kerak. Ana shu qaysi ma'noda?
عقيد معنوي معنوي نجس حسي حسي نجس يعني ular Alloh nazdida hissiy najas jismoniy emas. Masalan yahud bilan ko'rishsa, "Ey, bu najas bo'ldi, tegdi qo'lim, tamom bo'lib, 7 marta yuv, 8-inchisi qum bilan yuv, bunaqa qilinmaydi." U hissiy najas. Ha, e'tiqodi bo'lgani uchun o'shaning uchun. Tushunyapsizlar? Ana shu oyatlarni bolalar, birodarlar noto'g'ri tushunyapti. Nima uchun desam, u najas u deyapti. Qanday olib tashlayman? Tashlayman deydi. Qarang, demak yahudiy sharh bu hadisda sahobalardan birlarining ana shu hadis sharifga qanday amal qilishlari ko'rsatilmoqda. Qo'shni yahudiy ekan, dushmanlik qilib yurgan g'ayridin odamlardan ekan. Lekin hadisda qo'shni deyilganmi bo'ldi. Yahudiymi, nasroniymi, majusiymi kim bo'lishidan qat'i nazar unga yaxshilik qilish kerak. Demak unga yaxshilik qilish kerakligiga dalolat va sahobiylar qilgan. Buni boshqa tarafga burmang. Ekstrem bolalar borda g'ulu ketgan. Nasroniymi tamom, yahudiymi yo'q. U aqidaviy bizlar to'g'ri kelmaymiz. Tamom, ular Allohni 3 ta deydi, biz bitta deymiz. Ular masalan Musa alayhisalom, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yahudiylar Rasulullohni tan olmaydi. Bizlar tan olamiz, lekin bizlar qo'shni bo'lganimiz uchun ham yurt bo'lganimiz uchun yo ham nafas deydim endi. Ham qishloq. Qishloq bo'lganimiz uchun yahudiylar bilan alhamdulillah ishlash, biznes qilish bemalol. Faqat uni xalil tutish, do'st tutish, unga sirdosh bo'lish mumkin emas. Uni yaqin tutish mumkin emas. Ya'ni musulmondan da ko'ra yahudiyni qalin tutish mumkin emas. U baribir aqidaviy ma'noda u dushman. Yangi bob babu yuhdi ila aqrabihim baban. Eshigi yaqiniga hadiya qilish yo hadiya qiladi degan bob. Oisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga u kishi so'rayaptilar: "Yo Rasululloh, mening ikkita qo'shnim bor. Ulardan qaysi biriga hadiya beray?" deb so'ragandim. U zot sallallohu alayhi vasallam "Senga eshigi yaqinrog'iga" dedilar. "Senga eshigi yaqinrog'iga." Demak bu dalil bo'ladiki, musulmon qishloqda yo musulmon shaharda yashayotgan bo'lsangiz, eshigi yaqinroqdan boshlaysiz. Sababi siz eshigi uzoqroqdan boshlasangiz, bu yaqinrog'i hasad yo xayol yomon gumon qilmasinki, bu meni yaxshi ko'rmas ekan, bu menga nafrati bor ekan degan xayol kelmasligi uchun yaqindan boshlab ketasiz, deyaptilar. Xo'p, endi savol. Qo'shni kim? Kimni shariatda qo'shni deb bilamiz? Devor. Xo'p, hovli bilan yonma-yon. Devor bir. Xo'p, yana nima? Bir mahalla bo'ldimi? Azon chaqirganda asosiy chegara musulmon yo yahudi qo'shni bo'lsa ham qo'shdi u bo'ladi-yu qo'shni deganda qo'shnini nimasi nima? Nima deydi endi? Lokatsiyasi, radiusi, masofasi. Azon chaqirganda o'sha yaqinidan boshlab u oxirigacha yetib borgani. U masjidda, u. 7 hovligacha qo'shni. 7 hovligacha. 8-inchi qo'shni emas mana qachon. Kim aytadi? Kim dalil bormi bironta? Chegara. Yo'q, endi hozir bizlar mahalla bir o'zimizda haqida gapiraylik. Bizda har bir bolaga 7 avlo otalik qiladi deb qo'shib to'g'ri, mana bitta hujjat, mashallah, yaxshi, bu urfda aytilgan gap. Yana bormi dalil, bormi bunga, biron asos bormi? Ko'p ko'radigan hamzalarni pastlayapti, shu atrofda. Radius qancha shuni? Ko'p deganda qanchagacha? Mahalla. Endi mahalla. Brooklyn mahallasi desak bo'ladimi? Yo'q, Brooklyn katta. Bensonhurst mahallasi, Bensonhurst. Borough Park mahallasi. Brighton mahallasi. Brightonda hammasi mahallami? Ah, xo'p, mayli, aytaman, mayli. Xo'p. Endi Hasan radhiyallohu anhu rivoyat qilinadi, bu bu yerda sanada haqida biroz ishkallik bor deyishadi. Buni asor deyishadi, asor. Hadis emas, asor. Hasan
radhiyallohu anhu nevaralaridan rivoyat qilganda undan qo'shnilar haqida so'raldi. Kim ana shu radius qancha? Kim bizni qo'shnimiz? Deganda u radhiyallohu anhu zot aytdilarki, oldindan 40 hovli, ortingdan 40 hovli, o'ngingdan 40 hovli, chapingdan 40 hovli dedilar. Deyaptilar. Masalan, Staten Island'da yashaymiz. 40 ta hovli, u bilasizmi qancha bo'ladi? Yonimdagi qo'shnimni bilmayman. U 40-inchisiga qanaqa deyishingiz mumkinmi? Domda yashaymiz. Masalan, deylik 10-chi qavatda yashaysiz. 40 ta qaysi qanaqa domga ketamiz u? 40 tepaga, pastga, yonga, chapga. Bu ishkalu. Degan savolni hozirgi ulamolarga berganda Ibn Taymiy rahimahullohga qaytarganlar 800 yil oldin u kishi aytganlarki, qo'shnichilikni urf hal qiladi deganlar. Ana shu to'g'ri javob. Urf mana O'zbekistonda 7 dedi, masalan deylik, O'zbekistonda masalan Samarqandda nima dediz maqol? Bir bolaga 7 hovli otalik qiladi. Yo shu 7 ta hovli, ha? 7 mahalla. 7 mahalla otalik qiladi deydi. Yo bitta mahallani hozir kelishmoq olmaysiz. Biz 7 ta o'tkazdik, bitta mahallani kelishib. O'sha urfda, mana masalan, Samarqandda shaharda yashaysiz. Qo'shnilar deganda urf aytadi. Urf masalan Tillokori mahallasi, So'zangaron mahallasi, Registon mahallasi. O'sha urf, demak, o'sha mahallani ayt, qo'shnilar o'sha mahalladan deyiladi. Bir tadbir bo'lsa, o'lik bo'lsa, bo'ladi-yu o'sha. U mahallani ham chaqir deydi. Shunaqami? U mahalla. Demak, ha, bizni qo'shnimiz bir mahalla degan aqidada-da bizlar. Eng ishkal joy ana shu Nyu-Yorkda-da hozir. Mana shuni hech nima qila olmayapmiz. Mahalla deganda qiyinroq bizda bu yerda. Inshaalloh sekin-sekin shu narsani qilishimiz kerakda, mahalla degan narsa mahalla jamiyati bor-ku, jamiyati bir taraf, mahallani tatbiq qilishimiz kerak. Xo'p. Mumkin shunday qilsa ham. Demak, nima ekan? Bu yerdagi rivoyatda 40 ta oldin ochab, orqa tomon, o'ng tomon, chap tomon dedilar-u. O'sha paytni urfida aytganlar Hasan radhiyallohu anhu. O'sha paytni urfida. Eng to'g'ri fikr Ibn Taymiya rahimahulloh aytadilarki, har bir diyorda qo'shnini urf hal qiladi dedilar. Men o'ylaymanki, Nyu-Yorkda endi bu yerdagi hayot tarzi boshqacha bo'lgani uchun 40 ta desangiz ja ko'payib ketadi. O'zi yoningizdagi qo'shnini bilmaysiz. Ro'parangizdagi qo'shningizni bilmaysiz. 10 yil yashaysiz, shunaqalar ham bormisizlarda? Bilmaysiz kim ismini ham bilmaysiz, kim o'lib sasib ketganlari bor, bilmaysiz. Shundan kirib chiqib, Nyu-Yorkda qo'shni yo'q desa bo'lmaydi? Yo'q. Nyu-Yorkda qo'shni yo'q desa bo'lmaydi, chunki sizning qo'shningiz bor. Qo'shni degan prosta buni radius haqida gap ketyapti-da. Urfda Nyu-Yorkda urfda qo'shni tanimaydi. Yo'q, tanimagani u sizning xatoingiz. Islom targ'ib qilyapti, tani deyapti. Yahudi qo'shnimga qo'yni bermadilaringmi dedilar-u. Buni ber degani targ'ib qilib bor. Mayli ikkitaga o't, uchtaga o't, qo'ldan kelgancha qo'shnilik qil degani. Birinchi chop keladigan qo'shni Alloh saqlasin, bir mudhish voqea bo'lsa, yomg'in masalan, yomg'ir, suv osti, har xil narsa qo'shni keladi. Qarindosh u boshqa shtatdan kelmaydi. Shuning uchun qo'shnining haqqini berib, hozir bu yerda bir nechta boblar bor. Qo'shni yo'q deyilmaydi, faqat radius haqida o'sha bu yerni ahli ilmlari urfiga qaraladi. Inshaalloh bizlar ko'payaylik, jamoatlar ko'paysin, olimlar kelsin, kim shu bir urf aytadi o'zi, gapiradi urf. Endi hozircha mana bitta ikkita qo'shnimiz bor deb g'uddayib yuribmiz. Bizlarni ham deb qarang. Xo'p, qo'shnisining yuziga eshigini yopgan odam. Babu man aghlaqal babu ala al-jar deyaptilar. Ya'ni qo'shnisining yuziga yosh eshigini yopgan odam. Subhanalloh. Ibn Umar radhiyallohu anhuma rivoyat qiladilar. U kishi boshimizda shunday zamon yoki paytlar bo'ldiki,
bir odamning bir dinori yoki dirhami bo'lsa, o'shanga uning musulmon birodaridan ko'ra haqliroq odam yo'q edi, deyaptilar. Endi diqqat qiling, bu hadisga sharh kerak biroz. Ibn Umar radhiyallanhu taqriban Muaviya Umaviylar davrida yashagan odam, sahobiy. Taqriban Umaviylar davrida. Bu degani Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ng 20 yil 30 yildan keyin gapiryaptilar bu gapni. Bizni shunday zamonlarimiz bo'lardiki, deyaptilar. Ya'ni qaysi davr? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlari. Bir odamning bir dinori yoki bir dirhami bo'lsa, o'shanga uning musulmon birodaridan ko'ra haqliroq odam yo'q edi, deyaptilar. Musulmon birodaridan ko'ra haqliroq odam yo'q. Bugungi kunga kelib, qaysi kunga? O'sha 20-30 yildan so'ng bugungi kunga kelib, dinor va dirham birimizga musulmon birodarimizdan afzalroq bo'lib qoldi, deyaptilar. Subhan kim aytayapti desangiz, Abdulloh ibn Umar 20-30 yildan keyin gapirgan gap. Xuddi shu rivoyatni qarang, sanad borda buni, sanadi uzun. Shu rivoyatni tobi'in ham aytgan, bugungi kunga kelib deb o'zlarini mana sharh qilgan. Xuddi shu rivoyatni Imom Buxoriy ham aytgan, bugungi kunga kelib deb. Xuddi shunday Imom Tabariygacha kelgan bu. Va hozirda bizlar bugungi kunga kelib deb bizlar ham aytyapmiz. Mana shuni aytyapmiz. Endi buni tafakkur qiling endi buni. Rasululloh davrlaridan 20 yildan keyin aytilgan gapni 1445 yildan keyin biz aytyapmiz. Bugungi kunga kelib deb dinor va dirham birimizga musulmon birodarimizdan afzalroq bo'lib qoldi, deyaptilar. Bir birodardan ko'ra dollar, endi hozir dinor dirham endi tanga, oltin, mis, yo, dollar afzalroq bo'lib qoldi. Ko'ryapsizmi? Hadisda davom bor hali. Bugungi kunga kelib deb ana shu rivoyatlarni hamma kim roviy qilgan, rivoyat qilgan bo'lsa, sharhida yozib ketgan, uyalgan. Uyalgan. Endi biz aslida yig'lashimiz kerak. Hozir shu narsalarning ichida turibmiz, yashayapmiz. O'z ko'zlarimiz bilan ko'ryapmiz, eshityapmiz. Namoz o'qiydigan, soqolli, sunnat qo'lda misvoki bor, doim savobda yuradigan, duppichalar joyida, masjidda 5 mahal namozni o'qiydigan birodarga ozgina pul kelsa, yo o'sha birodarlari bilan bu yerdagi dollarni qo'ying, mana shu minglagan dollarni qo'ying. Birodarlarning ustiga tupurib, ah tuflab, o'sha dollarga sig'inadigan mashalloh birodarlarimiz borda. Bor. Ko'ryapmiz, eshityapmiz, bilyapmiz. Pul uchun hamma narsani qiladiganlarni ko'ryapmiz. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Holbuki Nabiy sallallohu alayhi va sallamning qiyomat kuni ko'pchilik qo'shnisining bo'yniga osilib olib, "Robbim, bu qo'shni mening yuzimga eshik yopdi va yaxshiligini man qildi" deb da'vo qiladi deganlarni eshitganman dedi. Deyaptilar kim? Abdulloh ibn Umar. Qarang. Bu yerda eshik yopdi degan kalima bor. Yuziga eshik yopdi. Aslida o'sha narsani zohirini ham olishimiz kerak. Zohirida birinchidan qo'shni keldi-yu, uni ustiga yuziga eshikni yopish mumkin emasligidan dalolat qiladi. Masalan, keldi, biron gap gapirdingiz, shunday ustiga shunday yopib, kofirlarning odati bor, shunday yopib mumkin emasligiga dalolat qiladi. Bizni urfda qo'shni kelsa, qarindosh kelsa chiqaramiz. Tashqariga chiqarib, hurmat qilib, o'sha paytlar markabi bo'lsa markabiga mindirib, mashinasiga mindirib, eshigini yopib, turib, birpas turib, borgunga qadar sabr qilib turamizmi? Shunaqami? Hozirgacha? Kofirlarda yavas pravaju deydi-yu, eshikgacha endi eshikni shuni taq deb yotib yuboradi. Bundan qaytardilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Qo'shniga keldi biron hojat bilan, bir choyingiz bormi, noningiz bormi, mah deb shunday yopib mumkin emas. Zohiri bu. Endi buni majoziy ma'nosi ham bor. Eshik yuziga yopish degani nima degani? Yaxshiliklar eshigini yopib qo'yish. Yaxshiliklar eshigini shunday yopib qo'yish. Nima bilan, masalan, keldi savol bilan,
bir muammo bilan kelsa, telefon hozir, telefon, SMS'larni yopish. Ha? Blokka qo'yish. Mana eshikni yuziga yopish degani hozir endi zamonaviy qilishimiz kerak. Chorniga qo'yish, qo'yish, chorniga. O'sha qo'shnimi yana yana shu biror narsa so'raydi-da. Deb qo'yish o'shanga kiradi. Mumkin emas. Chunki qiyomatda u da'vo qilar ekan. Robbim deydi. Bu qo'shnim mening yuzimga eshik yopdi va yaxshiligini man qildi. Ba'zi qo'shnilar boy, Alloh taolo bergan fazlidan, rizqidan masalan. Ba'zi qo'shnilar masalan qashshoq, bizlarning yurtlarda qashshoq, hech narsasi yo'q. Kelib bir non, olma, biron piyoz, go'sht, biron narsa so'raydi. So'rayveradi. Har kun keladi, yo'q unda. Ana shu narsani Alloh bergan unga yopmasin. Chunki u qiyomatda da'vo qilar ekan. Unga beruding, o'sha yaxshilik eshigimni yuzimga yopdi deb da'vo qilar ekan. Hadisdan oladigan manfaatlar o'tgan kunlarni eslab turish yaxshi ekan. Bir paytlar shunaqa bo'lardi, bobolarimiz bizga masalan shunaqa nasihat qilardi, Allohdan qo'rq derdi deb mana Abdulloh ibn Umar bir paytlar deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrlarini eslayaptilar. Hozir zamonlar o'taverib bir paytlar deb bizlar ham yoshligimizni eslasak ancha boshqacha bo'lgan. Qarindosh urug'chilik, qo'shnichilik, masalan, qo'shnini tanirdik-da bizlar shunaqami? Qo'shnilarni tanirdik. Qishloqdagi umuman, shunday qishloqqa kiring, faloncha, falon joyda yashaydi, lekin taniydi. Olib boradi kerak bo'lsa sizni o'sha joygacha olib boradi. Shaharda ozgina shu nimaroq, qisqartirilganroq, lekin baribir taniydi-da. Endi bu diyorlarda qo'shni yonindagisini so'rang, bilmaysiz. Bilmadim bir chaynez bor deydi. Kiradi chiqadi deydi, bilmayman deydi. Bittasi kiradi chiqadi, beks bor deydi, bilmayman deydi umuman. 20 yildan beri yashaydi, bilmaydi. Ajoyib. Subhanalloh. Mehr oqibat degan narsa yo'q deyarli. Har yil bu. 10 yil oldin boshqacha edi deymiz. Yana 10 yildan keyin bizlarning farzandlarimiz, ota-bobolarim shunday qilardi deb deydi bu narsani. O'tirib dars qilardi, darsga kelardi. Bizlar ham kelardik parkinglarni qilib deb Man ajab emas. Bu darslar ham 10 yil oldin boshqacha bo'lib, keyin sekin-sekin boshqa bo'lib kelishi mumkin. Alloh taolo tavfiq bersin, davomli qilsin. Yaxshilikni ko'paytirsin. Xo'p. Qo'shni och qolib o'zi to'q bo'lmas degan bob, 61-bob. Vaqtimiz hali bormi? Bora inshaalloh. Babu la yashba'u duna jarihi degan bob. Qo'shni och qolib o'zi to'q bo'lmas, ya'ni bo'lmaslik degani bob. Abdulloh ibn Musavir radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Ibn Abbosning Ibn Zubayrga xabar berib aytayotganini eshitdim. Ana shu yerda kimlarning nomi bu? Ibn Abbos, Ibn Zubayr. Abdulloh ibn Zubayr, ikkovlarini Abdulloh. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning o'zi to'q bo'lib qo'shnisi och qolgan odam mu'min emas deganlarini eshitdim, deyaptilar. Bu yerda yaqulu laysal mu'minu allazi yashba'u va jaruhu ja'in, deyaptilar-da. Ya'ni laysal mu'minu deganda mukammal mu'min emas. Ya'ni kofir u deyilmaydi. Haqiqiy mu'minni ishini qilmayotgan mu'min emas. Deganini tushunish kerak-da. Qayerdaki agar la yu'minu ahadukum masalan laysal mu'min degan oyat hadislar kelsa, u kofir ekan deyilmaydi. Mukammal mu'min emas deyiladi. U mu'min, musulmon u, lekin mu'minni ishini qilmayapti. Kim o'zi to'q bo'lib qo'shnisi och qolgan odam mukammal mu'min emas. Bu diyorlarda bu narsani his qilish, tafakkur qilish qiyin. Bunaqa narsa deyarli yo'q. Illo kam nodir holatda. Lekin bor, ba'zi paytda yaqinda kelgan, har xil yo'llar bilan kelganlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rib, eshitib yuribmiz. Ko'chalarda uxlab yotganlar bor. U qo'shni bo'lmasa ham, shu yurtdoshlarimizdan, shu yurtlardan O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'istondan kelgan har xil yo'llar bilan, lekin bu yerda qog'oz qalam yo'qligi uchun, uy yo'qligi uchun tashqarida yotibdi. Farzandlari bilan ba'zi ayollar 3-ta farzandlari bilan blanket bilan mana skameykalarda nimalarda yotibdi. Eshitdik, ko'rdik bu narsani. Agar shu narsani bilib, yonidan o'tib, ko'rib,
ey menge ne ma deydiyo musulman adam. Mana şu hadisini eslesin. Leysel mu'min diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O mu'min mas. Mukammal mu'min mas. Kanday kılı bir muslima ya musulman farzan. O bomj mas o. Alkaş mas. Homeless mas. O musulman. O kıyın ahvalgi kop ketken. Bazı musulman deydigenler öşeni kıyın ahvalgi sogan. Özünü uyudan haydab çıkargan. Mana şu kulaklar bilan eşitip kotup kaldım ben. Uçta farzan, ayol, öyle yok, ölüp gitken. Kolup gitken, ne mi desem? Karındaşı. Karındaşı uyudan haydab çıkargan. O musulman mı desem? Musulman deydi. Mümin vatanımızdan karındaşım de yaptı. Haydab çıkarış mümkün mü adamın? O bu diyordu, itini haydab çıkarın. Köşede it yürüsün, iti işte şunu da urup haydab çıkarın. Ye, sudga beredi sizni. Bironta qo'shni qo'ysa, tamam sudda siz. Qarasangiz, ha, itni haydab yubording. Zulm qilding deydi. Itga nisbatan. O qo'shnisini qanday, qarindoshini qanday haydab chiqarish mumkin? Bu degani vijdon, iymonni qo'ying endi. Iymon u past, yo'qolib ketgandir. Vijdonni pachaqlash kerak bu narsa uchun. Vijdon pachaqa chiqib ketgan, bunday shalpoq bo'lib qolgan, hech narsa qolmagan vijdon deyiladi. Ana shunaqa vijdonliklar o'zini qarindoshlarini haydab chiqargan paytda siz biz agar ko'rib qolsak, mana shu hadisni keltiring yodingizga. Laysal mu'minu allazi yashba'u jaruhu ja'in deyaptilar. Qo'shni och qoladi, tashqarida degani u hech narsasi yo'q degani. Bir necha haftalar o'tirsa kasal bo'ladi, o'lib ketishi mumkin. Subhanalloh. Yana oxirgi boblardan inshaalloh 62-chi bob sho'rva suvini ko'proq qilib qo'shnilarga ulashish degan bob. Qarang. Endi taom yo'q, har bir joyda ham masalan taomimiz o'zimizga yetmayapti degan odamlar bo'lishi mumkin. Bunga ham eshik bor. Abu Zardan rivoyat qilinadi. Mening xalilim Nabiy sallallohu alayhi vasallamni xitob qilib aytayaptilar. Xo'p, endi buni sharhi bor. Nima uchun Abu Zar xalilim deyaptilar? Abu Zalil G'ofori. Xalil nima degani o'zi? Habib bor, Xalil bor. Yaqin do'st. Yaqin do'st. Yo'q, Halim. Halim bor, Xalil bor. Xalil, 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 Xalili. Alloh yo'lida do'stlashgan. Ibrohim Xalilulloh. Rahmat. Ibrohim Xalilulloh dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, Alloh taolo tabaraka va taolo hadisda bu Buxoriyda kelgan hadis o'ziga xalil qilib Ibrohimni ham mani ham oldi dedilar. Ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ibrohim alayhimussalom ikkovlari Xalilulloh o'ziga do'st. Agar menga xalil qilish ruxsat bo'lganida edi, ya'ni sharoitim bo'lgan edi dedi. Abu Bakrni xalil qilib olardim. Lekin meni xalilim Alloh Robbul alamin dedilar. Xo'p, demak bu hadisdan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh bilan xalil bo'lsalar, demak Abu Bakr bilan xalil bo'la olmadilar. Nega Abu Zar mening xalilim dedilar? An Abi Zar radhiyallohu anhu qala avsini xalili deyaptilar. Mani xalilim vasiyat qildilar menga deyaptilar. Buni ulamolar aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xalilim deyishlari mumkin. U kishi vaholanki xalil demagan bo'lsalar ham, u albatta xalil deb qabul qilsa keyin xalilim deyishingiz shart emas. Siz bir kishini xalil deb sanashingiz mumkin, u sizni xalil demasa ham deyiladi. Xo'p. Uch narsaga vasiyat qildilar. Birinchisi bisalat degani yani uchta narsaga. Qul oyoqlari kesilgan qulga agar u boshliq qilib tayinlansa itoat qilish, gapiga quloq solish dedilar. Qul oyoqlari kesilgan bo'lsa ham degani, bu endi hozir bir nechta sharhlar bor. Boshqa rivoyatda qora habashi qul bo'lsa ham dedilar. Qora habashi qul. O'sha paytda arablarda habashi qul deyilsa, o'sha paytda nimasida hech narsa emas, u shikim emas.
past degan xayol. Lekin bu yerda birinchisi qo'l oyoqlari kesilgan, musla qilingan bo'lsa ham. Masalan, cho'loq, kar, ko'r, ko'zi yo'q va amir qilib qo'yildimi sizlarga itoat qilish. Itoat qilish gapiga quloq solish. Ana shu narsaga buyurildim. Buyurdilar dedilar. Xo'p, buni endi sharhida olimlar aytadiki, birinchidan lavozim, imorat, ya'ni amirlik, hukumat, hukm, ya'ni hokim, podshohlik bu Alloh tomonidan beriladigan imtihon. Bir kishini birga fazl yo imtihon. Alloh tomonidan keladi bu narsa. O'sha narsani itoat qilishga Alloh o'zi buyuryapti. Atiyullohi va atiyur rasul va ulul amri minkum. Allohga itoat qilasizlar, rasuliga itoat qilasizlar va ulul amri minkum ustlaringizda amirlarga itoat qilasizlar, deyapti. Mana shu hadis ham shunga tatbiq qilyapti. Xo'p, endi buni ikkita tarafi bor-da. Itoat qilish Qur'on, sunnat va xoyrda bo'lish kerak. Qur'on sunnatga amal qilayotgan amirlarga itoat qilinadi. Zolim bo'lsa ham. Qanaqasiga deyish mumkin. Endi bu shunaqa hadislarni ba'zi toifalar hozirda mashhur bo'lib ketgan ba'zi toifalar madhaliylar xossatan shu hadislarni olib olib imoratga, ya'ni hukumatga sig'intirishgacha olib boradi-da bu narsani. Hadislar kelgan. Hatto kelib molingdan yulib olsa ham, orqangga ursa ham degan hadislar bor-da. Ursa ham itoat qilasan degan hadislar bor. Buni sharhi bor lekin. Bu inshaalloh vaqti kelsa buni sharhlanadi. Bu chuqur masala. Buni sharhi bor. Bu zulmga taslim bo'lib zolimga, kofirga ham Allohni dinini ustidan kulayotgan, zulm qilayotgan, qatl qilayotgan zolimga ham mana hadislar bor deb o'tirilmaydi. Bu boshqa masala. Bu Qur'on sunnatga amal qilayotgan amirga gap ketyapti. Amal qilinadi. Itoat qilasan. Gapiga quloq solasan deyaptilar. Keyin ikkinchisi sho'rva qilsang suvini ko'p qil. So'ngra qo'ni-qo'shnilaringning ahli baytlariga nazar sol. Undan ularga ham ulash dedilar. Masalan, sho'rva qilayotgan paytda go'shtini ko'p qil demadilar. Qiyinchilik kelishi mumkin-da. Suvini ko'p qil dedilar. Suv bemalol. Suv muammo emas. Illa, ya'ni Alloh saqlaganlarida mustasno edi. Imtihon qilganlari mustasno suv hayotda shu bor. Bir ikki chelak masalan bir kap deydim, kurushkamdan ikkita suvsangiz, o'sha sho'rva sho'rva. Go'sht o'sha sho'rva bo'ladi. Shuni suvidan hech bo'lmasa berishga taraf qilyaptilar. Subhanalloh. Qo'shniga, chunki o'sha qo'shni masalan nima uchun bu yerda katta psixologiya bor-da Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qarang-da shu darajada zakiki ovqat pishirayotganda nima chiqadi? Hidi chiqadimi? Qo'shni eng yaqin qo'shningizga boradi. Masalan, palovxon tarini qilyapsiz. Jag'irlab, bag'irlab u hidi chiqadimi? Biron taom qilganda hech chiqadi. Shunday borib qo'shniga buniga, "Oh, qo'shnim palov qilyaptimi bugun?" desa-yu, siz o'zingiz paqqoz ursangiz agar, odam podam makasagansa dedi, keyin odam emas ekan bu dedi. Qana qo'shni qubi dedi. Chiqdimi hidi bering shuni inshaalloh yaqin qo'shningizga bering mayli bir tovoqchadan bo'lsa ham bering inshaalloh shunga amal qilaylik shu narsani shu kechadan boshlab amal qilaylik uchinchisi namozni o'z vaqtida o'qi dedilar namozni o'z vaqtida o'qi subhanalloh hadisni boshi ham shundan boshlangan edi esingizdami as-solatu ala vaqtiha yo avvali vaqtiha dedilar namozni birinchi vaqtida avvalgi vaqtida o'qish Bu yerda ham xuddi shunaqa. Namozni o'z vaqtida o'qi. Endi hadisning davomini qarang. Imomni namozni o'qib bo'lgan holda topsang, o'zing o'qib olgansan, bo'lmasa nafil bo'ladi dedilar. Kim tushundi shu narsani? Imomni namozni o'qib olgan holda topsang, o'zing o'qib olgansan, bo'lmasa nafil bo'ladi. Farzni o'qib bo'lgan bo'lsa, yana masjid kelsa, imom o'qitsa, Ha. Mashalloh. To'g'ri, faqat bu yerda biroz sharh kerak. Qarang. Har bir hadisda
tagi borda, buni tagi tarixi bor buni. O'sha payt zolim odamlar, zolim podsholar namozlarini kech o'qishgan. Hajjoj ibn Yusuf al-Thaqafi Safah degan nimani olgan u namozni kech o'qigan. Masalan, asr namozini shomgacha olib borgan. Amir, imom, minglagan, yuz minglagan odamga imom bo'lib o'tadigan odam. Lekin zolim, qonxo'r sahobiylarni o'ldirgan. Bir nechta sahobiyni o'ldirgan. Qonxo'r degan laqabni olgan, Safah. Ya'ni qonni ichadigan degan. Lekin o'sha amir namoz o'qiydi 5 mahal. Kech qoldirgan. Buni deyaptilar. Namozni ko'ryapsan, imoming kech o'qiydi. Yo, ba'zi masjidlar kech o'qiydi masalan. Har sabablar bor, kech o'qiydi. Shuni uyingda avval o'qib olgan bo'lsang, avval o'qib ol deyaptilar, fitna chiqarmaslik uchun. Keyin bor jamoatga qarasang, jamoat bo'lib o'qiyapti-yu, o'zing o'qib olgansan, u senga nafil bo'ladi deyaptilar. O'qi, jamoat bilan nafil o'qi, jamoat bilan o'sha asrni deylik yo shomni. U senga nafil bo'ladi. Ana endi bundan bir nechta fiqhiy masalalar chiqadi. Mana shu hadisni o'zidan. Qanaqa desangiz, birinchisi avval namozni vaqtida o'qish. Vaqt kirdimi o'qish. Inna solata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Albatta namoz mu'minlar uchun o'z vaqtida farz qilindi, deyapti. O'z vaqtida. Ba'zi sabablar safar bo'lsa, sabablar bo'lsa kechiktirilsa istisno. Endi boynagi imom. Mana siz ba'zi birodarlar safarga chiqsa, yo masalan masjidga kelsa, biron tadbir bo'lsa, Hanafi mazhabiga ko'ra asr namozi kishining soyasi 2 qadam bo'lgundanga qadar keyin asr kiradi. Lekin biz jamoatda hamma jamoat keldi, asrni o'qiyapti. Tadbir bo'ldi, asr o'qiyapti. O'sha birodarlar mayli u mazhabda Abu Hanifa rahimahullohni mazhabini hurmat qilingan o'sha vaqt degan taqdirda ham bu yerdan jamoatni kutib namoz o'qimasdan o'tirib turishganlarini ko'rdik. Jamoat bo'libdi, asr ular o'qimay turganlarini ko'rdik. Xuddi shunaqa bo'lgan holatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun bomdod namozida rivoyat bor, shom namozida ham rivoyat bor. Bomdoddagisi bitta bo'lgan, shomda ikkita bo'lgan, adashmasam. Ikki kishi keladi-yu, namoz o'qimaydi. Shomda o'qib bo'lishgandan keyin qaradilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ikki kishi namoz o'qimab turibdi. Shunda kelib so'raydilar. "San ikkovlaring musulmonmisan?" dedilar. Nima degani bu? Namoz o'qimay turganiga. Ha. Namoz o'qimay turganiga kofirmi bular? Degan xayol, savol bor. "San ikkovlaring musulmonmisan?" dedi. Dedilar. Ular ha deydi. "Bo'lmasa nega namoz o'qimadinglar? Bizlar o'qigan edik yo Rasululloh" dedi. "O'qigan bo'lsalaringiz ham jamoatda kelib o'qishlaringiz sizlarga nafil bo'ladi" dedilar. Ko'rasizmi? Bunaqa soatda o'qiydigan birodarlar mabodo mana shunaqa masjidga kelib qolsa, jamoatda kelib qolsa, o'qisin, jamoatdan ajralmasin, qarab o'tirmasin. Bizni vaqt kirmadi deb. Jamoat mayli shu nafil o'qing. Keyin boring o'zingizga yo boshqa masjidga asr o'qing. Xuddi shunday. Imom masalan vaqtdan oldin o'qiyapti. Endi Hanafilarga ko'ra asrni iqtido qiling. U tafriqaga bo'linishga olib boradigan narsalar bular. Fitna bu. Va keyin bir nechta masalalar bor. Endi bu yerda hozir fiqh darsi emasligi uchun shu hadis, bunga o'xshagan hadislar iqtido qilish mumkinligi, ham farzni o'qib, ham jamoatga kelib nafil o'qish mumkinligi, ham imomlik qilib boshqalarga imomlik qilish mumkinligi, uni niyati bilan buni niyati farqliligi. Masalan, innamal a'malu binniyat degan hadisni dalil qilib olgan Hanafi olimlarga bu hadis ham raddiyaligi masalan. Shunaqa narsalar juda ham ko'p chiqib ketadiki, dalillar ko'pligi dalolat qiladi. Ha, demak, jamoat bilib o'qisa ham yana bir dalil. Ikki kishi keldi, bir kishi keldi-yu jamoatga ulgurmadi. Shunda jamoat tugadimi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tugadi, o'zing o'qib ol dedilar. O'qiyotgan paytda
qaradilarki sahobiylar turibdilar. Birodarlaringizga sadaqa qilmaysizlarmi dedilar. Qanday qilib yo Rasul deganda o'qib, ya'ni jamoat bo'lib o'qisangizlar, ularga sadaqa qilgan bo'lasizlar dedilar. Ya'ni ular o'qib bo'lgan, lekin kelib yana jamoat bo'lib o'qigani uchun sadaqa qilgandek bo'lyapti. Mana shu hadislarning hammasi buni niyati bilan buni niyati farqligiga, mumkinligiga dalolat qiladi. Vallohu a'lam. Inshaalloh bizlar mana shu yergacha to'xtatamiz. Qo'shnilarni yaxshisi, solih qo'shni, yomon qo'shni, qo'shniga azor bermaslik degan bir nechta boblar bor. Inshaalloh kelgusi darslarda qo'shni haqida oxirigacha tugatamiz. Alloh taolo qilayotgan ibodatlarimizni, amallarimizni, qo'shnilarga qilib qo'ygan zulm, xato, kamchiliklarimizni Alloh avf qilsin. Yaxshi amallarimizni qabul qilsin, gunohlarimizni kechirsin. Haqiqiy mu'min bo'lib qo'shnimizni g'amini yeydigan, qo'shnini haqqini beradigan, solih va amal qiladigan farzandlarni tarbiya qilishga, o'zimiz shunga amal qilishga Alloh muvaffaq qilsin. Aqulu qawli hadza va astaghfirullaha li va lakum fastaghfiruhu fa innahu ghafurur rahim. Subhanakallohumma va bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullohi wa barakatuh. بعث النبي معلما ومربيا ومتمما لمكارم الأخلاق كالرفق والإحسان والصدق الذي هو مقتضى الإيمان دون نفاق.